Mana joning sog' bugurlarni qarang. Tona tozasini qarang. Ikki dona kuraklari, 1.30 bo'ylari, joning sog' bugurni qarang. Tagini qarang buni. Daryomi? 15 kun kutasiz, yaxshi pulga solasiz. Mana joning sog' bo'l. Devorga taqab qo'yib qo'yibdi deb o'rtog'im. Mana buni qarang. O'tgan safar ham bir video qo'yuvdik. Mollari yomon talamosh bo'luvdi akalar. Mana yana yig'ib qo'yibdi chiroyli chiroylilardan. Namangan viloyati Chust tumani Karnon qishlog'i Elyos o'rtog'imning uylariga kelganmiz. 2026-yil 11-iyun sanasida turibmiz. Akalar, 1 2 3 4 bosh mollari bor ekan. 8 oylik, kechkalari ham bor ekan. Ko'p 3 ta 8 oylik, a? 3 ta 8 oylik, bittasi kechki variantlardan bor ekan. Akalar, mollar zo'ridan, sifatligidan. Tez va sifatli video qilamiz, manfaatli video qilamiz. Bitta-bitta like bosasizlar, obunacha tugmasini bosib qo'yib, tomoshani qilib, bitta telefon bilan mol uyingizga boradi. Kuragi nechta? Ikkita. Birinchi qoringa. 8 oylik. 8 oylik, xudo xohlasa, yeb ichishi joyida. Xulqlari zo'r, ushlatadi. Aybi yo'q. Bo'ylari 1.30 keladi. Akalar, birinchi qoringa sifat qarang, qashqasidan bo'ladi. Narxi 29 million kami bor. 28 million 500 mingga telefon qiladi. Tamommi? Tamom. 28 million 500 mingga telefon qilsa, xayrisini qilib olib borib beradi. Akalar, mol zo'r. Mol ko'taradi. Akalar, mol ko'taradi. Arzon bo'lyapti. Ikkinchi molimiz akalar. Birinchi, ikkinchi daloqaga chiqib olasiz. Mana sifatni qarang. 4 oyligi bo'g'oz. 4 oylikmi? 3 oydan o'tgan. 3 oydan oshgan. 3 oyga olinglar yo'g'osa. Kuraklari 2 kurak. Mana tagi. A joni sog' birinchi qolinganmi? Endi biz ham olganmiz. Birinchisi kuragi ikkita ekan. Kuragi ikkita ekan, xohlanglar birga olinglar, xohlanglar ikkiga olinglar. Mana sifat akalar. Joni sog' qarang. Bo'ylari 1.25 kelib qoladi, 1.20 ga ola olasizlar plyusiga. Narxi 21 million 500 ming. 21 million 500 mingga telefon qilasizlar, vodiy bo'ylab доставка si ham bor. Chornim Panterasidan, zo'ridan. Ishqibozi bormi mana shu molga? Mana sifatni qarang. 8 oylik qilib qo'yasizlar, 28 million, 29 millionga sotaverasiz, xudo xohlasa. Yaxshisidan. Uchinchi molimiz. O'sha 9 oylikka qarab ketibdi akalar, mana. Orqalari, kuraklari 6 ta, bo'ylari 1.20 kelib qoladi. Mana bu takki qarang. Mana joning sog' so'zi yelillayotibdi mol. 15 kun plyus minusi. Narxi 25 million 500 ming. 25 million 500 mingga telefon qilasizlar, savdo sunnat talash tortishib ola olasiz. 25 millionga telefon qiladi, xudo xohlasa, oshna. Bo'laveradi. Oh. Kuragi nechta buni? 8 ta. 8 ta qilicha bosgan masa. Bosmagan. Necha oylik? 8 oylik. 8 oylik bo'g'oz. Bo'ylari 1.25, 1.30 kelib qoladi. 1.25 plyusga olaverasizlar. Mana taq holat akalar. Yaxshisidan so'ragan odamlar mana sifatli mollardan yig'ib qo'yibdi. 4 dona. Narxi mana shu mollar. Narxi 25 million kami bor. 25 millionga telefon qilasizlar, savdo sunnat, talash tortishib olaverasizlar. Mana sifat. Joning sog' ko'ra qaranglar. Yaxshisidan, toza variantlaridan. Akalar, qo'yilgan narxlar muhim emas. Telefon qilasizlar, savdo sunnat, talash tortishib olasizlar. Hammasi sifatligidan. Bunaqa uyg'unda ketdi mol yo'q. 8 oylik bitta kechkisi bor ekan, u ham 3,5 oylik ekan, 3 oyga beraman deyapti. Mana shu yerda videoga yakun yasaymiz. Like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Bitta telefon bilan chaqirasizlar, uyingizga boraveradi. Instagramga ham joylab qo'yamiz, Chust Chorva kanaliga o'tib obuna bo'lib, bemalol tomosha qilishingiz mumkin. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.